Assalomu alaykum akalar, bugun sizlarga ослепка dan, ya'ni dimdan qanaqa qilib to'g'ri foydalanishni o'rgataman. Bo'lmasam man videoni boshladim. Bu спецназ uchun, birinchisi спецназ uchun, ikkita спецназ ga, ikkita terrorist, uchta terroristga ko'rsataman. Mana shu yerga, mana shu burchagini poylaymiz, mana shu naqshni sakrab otamiz. Sakrab otsak, mana shu eshikni yopib beradi, mana shu joyini. Eshikni yopib beradi. Mana bu yoqdan kelsa ham, akalar, yopiq eshik ko'rinmaydi, kelib bomba ham qo'ya olmaydi. Endi bu ikkinchisi, akalar, ikkinchisi mana shu yerga, mana burchakka turamiz, mana shu eshik bilan devorni burchagiga. Ko'ryapsizlar. Antennani chap burchagini, ya'ni chap joyini deymizmi endi, o'sha yoqni mo'ljallab sakrab otamiz. Bu mana bu joyda yopib beradi mana. Bu joy yopib beradi. Keyin chiqib xohlasanglar bu yoqda bo'lsa bu yoqqa, bu yoqda bo'lsa bu yoqqa, bu yoqqa ham otaverasizlar qayerda bo'lsa. Keyingisi endi terroristga. Bu yerda mana shu burchagiga, buni ham mana shu yerga burilgan joyiga, угол ga turamiz. Mana shuni uchini mo'ljallab, shuni mo'ljallab turib sakrab otamiz. Endi bu qayerda yopadi desanglar, hozir ko'rsatib beraman sizlarga. Mana shu joyda yopib beradi. Shundan keyin bombani qo'ysa ham bo'ladi terrorist. Mana shu eshikka bir kishi qarab tursa, bir kishi bombani qo'yib olsa bo'ladi. Mana shunday otib tursa kimdir, bu yoqqa bombani qo'yib olsa bo'ladi. Birontasi. Endi keyingisi yana terroristga. Mana o'z terroristlar joyida turibmiz. Mana shunday kelib, mana shu yerga, mana shu korobkani to'g'risiga turamiz. Va buni burchagini mo'ljallab, korobkani to'g'risidan turib, burchakni mo'ljallab otamiz sakrab. Bu mana bu yerda yopib beradi. Mana. Xohlasanglar shunday chiqib, o'tirib, shunday chiqib mana shu yerdan tirs-tirs otsanglar bo'ladi. Va burchakda bo'lsa bu yoqqa. Agar bo'lmasa, mana bu yerdan aylanib borasizlar. Mana shu yerdan otasizlar agar burchakda o'tirgan bo'lsa. Endi bunisida nima qilamiz? Mana shu taxtani mana shu yerga yurib bo'lmaydi, ko'ryapsizlar. Taxtani burchagiga boramiz. Mana shu teshikni uchini mo'ljallab sakrab otamiz mana. Hop, otasizlar. Bu mana shu yerga tushadi. Bu mana shu yerga tushadi. Bu yerda yopib beradi. Shu yerdan chiqqan bo'lsa ko'rmaydi. Asta bu yoqdan kelib ursanglar ham bo'ladi. Shuni tirs-tirs urib tashlasanglar bo'ladi. Shu yerdan kelgan bo'lsa. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'ying kanalga. Bunaqa videolar yana chiqadi. Boshqa bazalarga, ya'ni zonalarga ham chiqaraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, like bosinglar.